Kelingizlar, opajon, mana arzon magazinlar ochildi. Yangi magazinlar, новинка lar. Mana Buxorodan накидка larimiz kelgan. Arzongina qilib beramiz. Tillaqoshlar. Xohlagan stilda olasiz. Накидка larimiz 1000 so'mdan boshlanadi Buxoroniki. Yana arzonroq bo'ladi. To 500 gacha bor накидка larimiz. Marhamat, opajonlar, mana hoji kiyimlarimiz ham bor, ro'mollarimiz, sharflarimiz, ishtonlarimiz, hamma narsa bor. Marhamat, bahoriy, летний hoji kiyimlar bor. Marhamat, kelinglar, arzon qilib beramiz, arzon narxda. Накидка lar bor, mana arzongina bo'ladi. Прокатка ham beramiz. Marhamat, 5-kotelniy bozor, 6-5 magazin. Marhamat, arzon bo'ladi, kelingizlar. Hamma narsalarimiz bor, marhamat. To'ppilarimiz bor. Mana bunaqa chiroyli naketlarimiz bor. Tilloq qoshlarimiz bor. Sharflar bor. Mana tilloq qoshlarimiz bor. Hamma ko'ylakka mos tushadigan kiyimlarimiz bor. Marhamat, kelinglar. Mana 6-magazin, Kotelniy bozor.